Assalomu alaykum, hammanglar yaxshimisizlar? Yangi videomga xush kelibsizlar. O'tirib bekorchilikda choyni yoniga tuzli kurabiya yeyaptim. Mazza bu. Choy bilan сливочный масло ga bo'ladi, uqalanib mazza. Mis gibi oldu. Çok güzel kokuyor ama şu an mutfak var ya. Mis gibi tost. Narigi mahalladan shu mahallagacha atay shu yerga chekirdak olgani kelamiz. Shu yer chekirdak rosa mazza. Issiqqina. Elimni yakıyor. Çok güzel. Qizlarjonlar, marketdan keldim. Ko'cha ajoyib sovuq. Ikkita ro'lakat oldik. Juda yaxshi ko'ramiz. Nimadan narsalarga aslo. Yeshil choy, ananaslik yeşil choy, labne peynir, kaymoq, uchgan peynir, vishня rechali. Gilosli idishimga gilos varenya qo'yay. Normalda hech farq etmagan, har narsani to'g'ri kelganga quyaverardim. Hozir qarasam shu bo'shidi ekan, как раз dedim. Nargiz opamga choyga keldik. Ezon okunuyor azizalloh. Kecha misrli pilov yapgandim. Undan ozgina qolganda kasharli, yana nima, kasharli kremali makarnam bor. Ularni yoniga nima yapsam ekan deb turib, bugun kechki ovqatga firinda patates ko'fta tayyorladim. Hozir firinga beraman. Qizartmadan ko'ra dedim, firinda foydali dedim. Şöyle sosumu hazırladım, tökeyim, ondan sonra fırına gitsin. Choy damlagandim qizlarjonlar. Kelgan Yusuf o'tirib turib, hadi cho'rba ichgani ketaylik dedim. Men aytdim, bugun ovqatlandik, boshqa kuni dedim. Unda tur keyin marketga dedi. Alloh Alloh dedim. 2 litralik suv deterjan oldim. Kecha ololmagandim. Kassa arkasida indirimda esimdan chiqib 100% qachon olib ulguding deyapti. Chips oldik. Kofret, Beypazarı, Avşar, Karadut, Hindiston cevizli çikolata, Saklıköy, kremalı bisküvi, kahvaltılık sos, çubuk, dangek, pişmaniye, hoşbeş. Abur cubur aldık bugün. Полный. Manga kecha Nargiz opam berdi, katta rahmat. Rosa zo'r shokolad. Qizlarjonlar, Turkiyada bitta kanal bor, uni takib etaman. Bitta qiz, Turkiyadagilar biladi, BİM, Şok, A101 degan marketlar bor. O'shani har kuni aylanadi. Nima indirim bo'lsa olaveradi. Masalan, bugun BİMda mana makaron indirim bo'lsa, ertaga boshqa marketda bo'ladi. Shunaqa qilib nima indirimda bo'lsa oladi. Men ham xuddi shu qizni ko'raverib shunga o'xshab qolibman. Bugun BİMda indirim bor edi. Borib, börek oldik, patatesli, bisküvi oldik, sutli, süt oldik, limonata, üçü bir arada kahve, sutga qo'shib yegani, ikkita makaron. Yana ko'yga keldik. Yashilliklar, limonlar, so'g'onlar, gilamlar, baliq qizartirib. Köyda bugun obedga guvachda et pishiryapmiz. Gul ablam mana qilib baharatladi. Hozir ichini tayyorlayapmiz. Tashqarida pishiriladi mana. Go'shtlardan keyin piyozlarni qo'ydik. Tam dimlama bo'lib pishadi mana bu yerda bolgarskiy baklajonlar. Qushlarimiz ham sayrayapti. Guvachda ovqatni qo'ydik. Mana o'tinda pishadi maza bo'lib. 2 soatda sekin. Burası esa ko'y hayoti. Gulabla ikavimizga oralet damladim. Gulabla yufka ıslatiyor yemeğin yanına. Oralet ichib gidin. Mana ko'y ekmeği. Ovqat pishguncha Gulabla 10 minutda anne keki yaptı, bakın. Şimdi çayımız demlendi. Bardaklar hazır. Çayla kek keyfi. Köyda doğalgaz bor, normalda issiq uylar, lekin orada patates kestani pishiramiz deb bugun babam Yusuf soba qurishdi. Uy issiq, maza qilib o'tiribmiz. Yonyapti. Mis gibi. Bir tane. Qizlarjonlar, Keçiörendan kelayotgandik. Yo'lda chitlikchi bor edi. Chitlikchini Turkiyadagilar biladi, eng yaxshi kuru yemishchi. Ay, chekirdak oldik. 97 lira tutibdi. Shuncha chekirdak 97 lira. Qirg'izistonda bo'lsak 97 TL qancha kilo kelsa kerak. Sosli fıstık 80 lira. Xurmo, Medina xurmosi 75 TL 250 gram. Biz normalda choyimizni ichib ketgandik. Endi buni yoniga farmasiyani hindiba kahvesini yapaman. Keyif yapalım. Bugun 1 yanvar. Voy, rosa sovuq. Mana oppoq bo'lib qor yog'ibdi. Mashallah. Qorni ham ko'rdik. Mazza. Qorda yurishni rosa yaxshi ko'raman. Ko'chada hech kim yo'q. Qizlarjonlar, manaqa qimmat marka yumkazada ahamiyat bermasdan normal siyohlar bilan yurgizib yuboribman. Chekdi kichkina bo'lib qolganda videoga olay dedim, sizlarga ham balki foydasi bo'lar. Hech kimni boshiga kelmasin, u ahamiyat beringlar. Nima qilish kerak ekan aytayim. Normal iliq suvga soch balzam qo'yib uyutib ekan. Keyin ana iyicha siqmaysizlar. Siqmasdan shunday yayib turib, manday massaga olib turib, mana bunday tortib yuborasizlar ekan, keyin dazmol qilib yuborasizlar. Yo bo'lmasam nima boru, nima desam bo'ladi. Kir mashinaga soladigan yumshatich, shunaqa bilan yuvitasizlar ekan. Mana men bitta xato qilgandim, lekin inshaalloh ochilyapti. Aytib o'tib ketay dedim. Vaqti bemahal kimgadir foydasi bo'lar balki. Parkda sovuqda qushni ko'pligini qarab qo'yinglar. Allah Allah. Hepiniz mi buraya geldiniz? O'ta ko'p. Mana qaranglar, qizlar, Turkiyadagilar yangilik. Fila marketda o'zbek montisi deb bizni o'zbek chugilgan chuchvaramiz chiqibdi. Oldin qiylanib chugardik. Endi tayyora bor, Xudoga shukur. Men bugun kechki mahal yana ko'yga keldim. O'zim yolg'iz, Yusuf ishda. Gulablam rosayam zo'r. Manani atini bilmayman, manaqa pishiribdi. O'ta dahshat olgan ama. Bir dunyo bobo ikkovimizga Gulabla yemayapti ekan go'sht. Bobo ikkovimizga ko'p go'sht qo'ygan ekan. To'yib to'yib yedik, shuncha qoldi. Kichkina idishga bo'shatdik. Endi kestani. Bakın. Eshikda yomg'ir quyapti. Mana sobada kestane pishyapti. Pishirmasdan oldin ozgina bir 10 minutcha suv uyutib qo'yadi. Mana qaranglar, tashqarida mazza yomg'ir yog'yapti. Qizlar, yaxshimisizlar? Ko'ydan keldim. Bizda Qirg'izistonda qaynalar bor-u, kelinini boshqa uyga ko'chirib chiqarganlar kelini qaynasinikiga kelsa topgan, tutgan narsalarini beradi. Uni singari men ham ko'ydan Gulablamni topgan, tutgan narsalarini olib keldim. Ikkita bazlama berdi, Yusuf yaxshi ko'radi deb. Shuncha qand berdi. Sho'rvalik go'sht morozilkadan suvaylik. Bu qushboshi to'rga olgan shuncha. Yeşil mercimek berdi, zeytin berdi, yoğurt berdi. Uyda uyutilgan qatiq. Rosa shirin qilib обед ga makaron suygosh qilib ichdik. O'ta yaxshi ko'ramiz qattiqlab, ko'katlab. Undan quyib berdi Yusufga deb. Manaka börek. Kechagi go'sht oshib qo'ygandi, Yusufga isitib berasiz, borib ovqat qilmaysiz deb buni berdi. Peynir berdi. Shuncha narsani ko'tarib keldim. Bunda nima bor ekan? Lokum bor ekan, uchta qolibdi. To'rtta. Kecha o'zimga rosayam chiroyli futbolka oldim. Kumashi rosayam zo'r, yumshoq, mazza. Buni olayotib Gul ablamga ham pijama olgandim. Yo'q desam ham Gul ablam menga чешка berdi. Katta rahmat. Farmasi çantam. Videom uzunroq bo'lsin deb nima chekishni bilmasdan hozir dushdan chiqib futbolka yarasharkin deb futbolkani kiyib ko'rdim. Endi bitta ablam manaqa xirqa hadya etganda yangi yilga, hozir ustidan buni kiyib ko'raman, qanaqa bo'larkan. Sochim hali quritmadim. Ay, çok güzel oldu. Ikkita cho'ntagi bor. Yakışmış mı? Qizlarjonlar, hozir zo'r narsa bo'ldi. Yusuf rosa mana shokoladga och yeyman dedi. Yo'q dedim, boshqa narsalar da bor edi. Bersam ham yo'q, shuni olib ketaverdi, bo'pti deb olib kelib ikkita berdim, ikkita o'zimga yeb, yana menga qo'yib choyga ichib ketyapman. Choy normalda 1-2 bardak ichadi. Ichasanmi deyapman, ha deydi, ichib ketyapman. Yana ichasanmi deyman, ha deydi, yana ichib ketib choy qo'yib kelyapman. Qarasam meni chiqarib yeyapti. Hozir bilib qoldim, rosa kuldik. Ay, videom yoqdimi? Yoqqan bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar, yaxshi qolinglar. Shokoladday shirin bo'lib yuringlar.